yaxshi ekan, men aksida ya sutdim. 2 oyga ta'sir qildi menga. Ya umuman yo'q edi soqolim. Hozir soqolingiz umuman yo'q-da, o'sha. Hozir 1 oyda, 2 oyda qanchada bo'ldi hozir? 1.5 oyda yaxshi bo'ldi mana shu. 1.5 oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan bir yaqinroq ko'rsatsang. Salom azizlar. Bugun biz sizlarni qanday toifadagi inson ekanligingizni aniqlashga qaror qildik. Shuning uchun qog'oz bilan ruchka olib, har bir savolni diqqat bilan tinglang va o'zingiz to'g'ri deb hisoblagan javobni belgilab boring. Dasturimiz so'ngida esa biz sizlarga bu javoblar bilan nima qilish lozimligini aytib o'tamiz. Imkon qadar savollarga tez va samimiy tarzda javob berishga harakat qiling. Uzoq o'ylamang. Tayyormisiz? Unda boshladik. Tasavvur qiling, siz mutlaqo begona inson bilan kimsasiz bir orolga tushib qoldingiz. Ikkalangiz ham nima sodir bo'lganligini eslay olmayapsiz, ammo sizda bir shisha suv mavjud. Ushbu holatda siz qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? A. Suvni o'zingiz ichib qo'yasiz. B. Suvni o'sha begona inson bilan baham ko'rasiz. Siz yaqin vaqt ichida kasodga uchraydigan kompaniyaning boshlig'isiz. Mazkur vaziyatdan chiqib ketish uchun siz zudlik bilan katta miqdorda pul topishingiz lozim. Biroq sizda ushbu muammoni hal etishning faqatgina yagona yo'li mavjud xolos. Ushbu holatda siz qanday yo'l tutasiz? A. O'zingiz juda ham yoqtirgan uy hayvonlaringizni 100 ming dollar evaziga sotib yuborasiz. B. Yoki kasodga uchraysiz. Endi keyingi savolga o'tamiz. Agar mazkur ikki variantdan birini tanlash lozim bo'lganida, siz qay birini tanlagan bo'lardingiz? A. Yaqin 10 yil ichida sizning umuman do'stingiz bo'lmaydi. B. Sizda boshqa qaytib umuman internet bo'lmaydi. Siz qanday dunyoda yashashni afzal ko'rgan bo'lardingiz? A. O'zingiz yakka hukmron bo'lgan dunyoda. B. Mutlaqo beg'am va tashvishsiz dunyoda. Hozir esa yaxshilab o'ylab ko'rib, imkon qadar samimiy javob berishga harakat qiling. Ikkala vaziyatdan qay biri sizga ko'proq ma'qul? A. Sizning ulkan va hashamatli uyingiz bor, biroq oilangiz yo'q. B. Oilangiz mavjud, biroq mo'jazgina uychangiz bor. Tasavvur qiling, sizda ikkita o't aql bovar qilmas imkoniyat mavjud. Ikkalasidan qay birini tanlagan bo'lardingiz? A. Ma'lum bir sohada haqiqiy professional bo'lish. B. Muntazam ravishda qandaydir iste'dodni o'zingizda kashf qilib borish. Mazkur savolni qayerdadir qayta eshitishingiz mumkinligiga katta shubhamiz mavjud bo'lishiga qaramay, hozir shunchaki o'zingiz uchun javob berishingizni xohlaymiz. Siz qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? A. 50 dona o'rgimchakni tiriklayin yeb yuborgan bo'lardingiz? B. Butun umrga suyukli taomingizdan voz kechgan bo'lardingiz? Super josus va maxfiy agentlar haqida juda ko'plab filmlarni tomosha qilganligingizga bizning ishonchimiz komil. Ulardan aqlli birortasini esladingizmi? Juda soz. U holda bevosita savolning o'ziga murojaat qilamiz. Siz qay birini afzal ko'rasiz? A. Super josusga aylanasiz, biroq sizning umuman do'stlaringiz bo'lmaydi. B. Sizning juda ham zerikarli ishingiz, ammo talaygina do'stlaringiz bo'ladi. Tasavvur qiling, odamlar butun yer yuzidagi insonlarni ikki guruhga ajratishga qaror qilishdi. Qaysi guruhga kirish uchun siz ariza topshirgan bo'lardingiz? A. Koinotni tadqiq qiladigan guruhga. B. Suvosti dunyosini o'rganadigan guruhga. Siz faqatgina ikkita istagingizdan birini bajo keltirishi mumkin bo'lgan sehrgarni uchratib qoldingiz. Ulardan qay biriga ko'proq ega chiqishni xohlardingiz? A. Kelajakni oldindan ko'rish qobiliyatiga. B. O'tmishga qaytib borish xususiyatiga ega bo'lishni. Agar ertadan boshlab sizga faqat bir xil ko'rinishdagi yegulikni iste'mol qilishingiz mumkinligini aytishganida, u qanday yegulik bo'lardi? A. Shirin. B. Achchiq. Navbatdagi savol biroz murakkab bo'lishi mumkin, biroq uning yordamida insonning qanday fe'l-atvorga ega ekanligini osongina bilib olsa bo'ladi. Demak, siz ikkalasidan qay birini tanlagan bo'lardingiz? A. Ichi taraganlar bilan to'ldirilgan shampun yordamida boshingizni yuvasiz. B. Siz 5 yil davomida boshingizni yuvishdan mutlaqo mahrum etilasiz. Tasavvur qiling, siz 16-qavatning tomidasiz. Bir qo'lingizda juda qimmat turadigan eng so'nggi rusumdagi uyali aloqa telefoni turibdi. Ikkinchi qo'lingizda birga suratga tushish uchun o'zingiz bilan olib kelgan yoqimtoygina mushukchangiz bor. Shu payt qandaydir haybatli inson sizning yoningizga yaqinlashib, qo'lingizda mavjud bo'lgan ikkalasidan birini pastga tashlab yuborishingizni talab qilyapti. Aks holda u o'zingizni pastga uloqtirib yuborish bilan qo'rqityapti. Siz qanday yo'l tutasiz? A. Yoqtirgan mushugingizni tashlab yuborasiz. B. Qimmatbaho telefonni pastga uloqtirasiz. Ana endi boshida aytib o'tganimizdek, test natijalaridan voqif bo'lishning fursati yetdi. Agar siz bergan javoblar ichida A varianti ko'proq mavjud bo'lsa, u holda siz ozodlikka va iqtisodiy erkinlikka intilayotgan insonlar qatoriga kirasiz. Shuningdek, siz e'tiborni o'zingizga haddan ziyod jalb qilishni juda xush ko'radigan insonlar toifasiga kirasiz va maqsadga erishish uchun hech narsadan qaytmaysiz. Agar siz bergan javoblar ichida B varianti ko'proq bo'lsa, u holda sizni ochiq ko'ngil, ijodni xush ko'ruvchi hamda samimiy inson deb bemalol atash mumkin. Yuqori ehtimol
bilan sizda mavjud bo'lgan samimiylik va xushmuomalalikni qadrlaydigan do'stlaringiz juda ham ko'p. Bunday insonlar o'z maqsadiga sekin-asta erishishadi va o'z manfaati yo'lida deyarli yolg'on ishlatishmaydi. Sizning shaxsingiz haqida yanada kengroq so'zlab berish maqsadida quyidagi suratlarga boqib, birinchi navbatda nimani ko'rganingizni aytishingizni xohlardik. A. Qiz surati. B. Otlar. Agar siz mazkur suratda qiz simosini ko'rayotgan bo'lsangiz, u holda mutlaqo xotirjamsiz hamda ayni kuchga to'lgan davringiz. Biroq birinchi galda siz ushbu suratda otlar mavjud ekanligini payqab qolgan bo'lsangiz, u holda sizga to'laqonli xordiq hech ham zarar qilmaydi. Bundan tashqari siz ijobiy fikrlash qobiliyatiga hamda har qanday vazifaga nostandart yondashish xususiyatiga egasiz. Mazkur suratda siz nimani ko'ryapsiz? A. Soyabon ko'targan ayol. B. Jingala soch erkak. C. Yelkan. D. Trubadan chiqayotgan tutun. Agar siz A variantini tanlagan bo'lsangiz, u holda o'zingizni tashqi dunyo xavf-xatardan asrashga intilyapsiz va ijod qilish uchun ko'proq vaqtga ega bo'lishni xohlayapsiz. Biroq siz B variantiga to'xtalgan bo'lsangiz, u holda siz o'ta ayyor va abjirsiz va mazkur omil hayotda sizga juda ham asqotishi mumkin. Siz har doim ham qandaydir yangi hamda qiziqarli narsalarga ochiq insonsiz. C variantini ko'proq kelajagini hamda yaqin vaqt ichida erishishi lozim bo'lgan aniq maqsadlarini hammasidan ustun qo'yadigan insonlarga tanlashlari mumkin. Ular o'zlarining aksariyat vaqtlarini oilasining davrasida o'tkazishni xush ko'rishadi. D variantini tanlagan insonlar shunchaki sayohat va sayr qilishni juda ham yoqtirishadi. Bunday insonlar o'zlaricha bir muhim ish bilan band ekanliklarini ko'rsatib qo'yishni istashadi. Shuning uchun ularga tinchlik va xordiq kerak. Ushbu suratda siz nimani ko'ryapsiz? A. Samolyotlar. B. Gitara va uning simlari. C. Bulutlar. Agar birinchi navbatda siz samolyotni ko'rgan bo'lsangiz, u holda siz doimo sayohat qilib, o'zingiz uchun yangi va mutlaqo o'rganilmagan narsani kashf etishni juda-juda xohlaysiz. B varianti siz ma'lum bir davraning yuragi ekanligingizga ishora qilib turibdi. Sizning do'stlaringiz juda ham ko'p va siz odatda o'ta quvnoq inson hisoblanasiz. Biroq biror bir muhim muammoni hal etish lozim bo'lib qolganda, siz darhol jiddiy va mulohazali insonga aylanib qolasiz. Bulut variantini tanlaydigan insonlar orzu qilishni juda ham xush ko'ruvchi kimsalar hisoblanishadi. Agar siz mazkur variantni tanlagan bo'lsangiz, u holda sizni qo'rqmasdan samimiy va yaxshi inson deb atash mumkin. Umid qilamizki, biroz bo'lsa-da o'zingiz haqingizda ma'lum bir tushuncha hosil qilishga ko'maklashib yubordik. Bizda hozircha shular edi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.